سكينة. بس كتكيان كولر. مؤلف شمس نور. Odamzod qiziq. Birovni hayoti bilan o'yin o'ynashni qoyillatadi. O'ziga esa birov shunday qilsa dunyolarga jar soladi. Men bunga loyiq emasdim deya. Ammo o'ylamaydiki, men o'zim ham shular toifasidan emasmanmi deb. Men vaqtimni ko'pincha buvimni oldida o'tkazardim. Chunki meni hozirda taskin bera oladigan yagona insonim buvim edilar. U kishining tizzalariga bosh qo'ygancha mehrlarni his qilib yotardim. Men endigina 17 yoshga qadam qo'ydim. Orzular ulkan qizaloq edim. Meni qanotimni qirqib tashlashdi. Men haqqini talab qila olmaydigan, kim nima desa xo'p deydigan, juda bo'sh qiz bo'lganman. Haligacha shunday. Juda tortinchoqman. O'z fikrimni aytishga qo'rqaman. Bu jonisi, Oy xonim, qayerdasan? Doimgidek bobom qo'llarida nimadir bekitgancha buvimni izlab yuribdilar. Men asta qo'zg'aldim. O'tiraver. Buvim noqulay bo'layotganimga so'z qotdilar. Uyalaman buva. Bu qarib qo'yilmagan chol shokolad ko'tarib kelganda senga ham beraman. Buvim ko'zlarini qisgancha kulib qo'ydilar. Biz buvim bilan ovqatlanadigan xonada o'tirardik. Eshikni ochib sochlari oppoq bo'lib to'rttagina qolgan bobomning boshlari ko'rindi. Va jilmayib buvimni oldilariga keldilar. Oy xonim, bu yerda ekaningda, men seni izlab yuribman. Ha, tinchlikmi bobosi? Bu senga. Bobom ko'krak cho'ntaklaridan shokolad olib, buvimga uzatdilar. Buvim esa qizarib ketdilar. Chol, shu odatingiz qolmadi-qolmadi-da. Nabiralarga oling undan ko'ra. Ularini otasi bor olib beradigan. Ol, yeb ol. Buvim shokoladni ochib menga ham uzatdilar. Ol bolam, buvang olib kelgan, tabarruk. Imanibgina shokoladni qo'limga oldim. Men ketdim. Biroz uxlab turmasam kechasi serialni ko'rolmayman. Bo'pti, boravering. Buvim viqor bilan o'tirardilar. Oyxon hoji momo. Mahallada obro'y e'tiborga ega, anoyi ayollardan hisoblanadilar. Yoshlari 75 oshgan. Ularning sevgisiga havas qilaman. Buvim bergan shokoladni og'zimga solib, menga atalgan xona tomon yurdim. Yo'lakda o'gay onamga duch keldim. Uni yuzida menga nisbatan hech qanday ifoda yo'q. Borligim ham, yo'qligim ham unga ahamiyatsiz. Umuman men haqimda fikr bildirmaydi ham. Singlim bilan ukam esa meni kelganimdan xursand. Ularni darsini qildiraman. Hattoki ularni sharoitiga havasim keladi. Menda esa na orzu bor, na maqsad. Bu yerga kelganimga 2 haftacha bo'lib qoldi. Lekin shu vaqtgacha men bir ayol ko'rishi kerak bo'lgan barcha azoblarni ko'rdim deb o'ylayman. Ko'zguga boqsam, sochlarim orasida 1-2 oq bo'y ko'rsatibdi. Axir hali necha yoshga kirdim? Bir mashhur qo'shiq shu onda esimga tushdi. Xuddi men uchun aytilgandek, inson go'zal bo'lib emas, baxtli bo'lib tug'ilsin ekan. Yostiqqa boshimni qo'yib, yana meni qiynaydigan xotiralar dog'miga g'arq bo'ldim. Atigi 2 hafta oldin men do'zoxda edim desam adashmagan bo'laman. O'gay onam rohila juda yaxshi ayol. Bu deganim bolalariga mehribon. Ular uchun jonini ham beradi. Bunga ko'p bora guvoh bo'lganman. Lekin meni onam, hattoki onamni yaxshi ko'ramanmi bilmayman. Esimni taniganimdan beri, afting qursin malla mushuk, sarg'aymay o'l, otangga o'xshamay ket, ko'k ko'zlaringga o't tushsin. Bu ro'yxat uzoq davom etadi. Bu onamni erkalashlari edi. Ko'nikib ham ketgandim. Biz chekka qishloqda yashar,
onam va men, onamning ukasi bolalar bilan yashashardi. Ular bilan ro'zg'or bir emasdi. Onam ro'zg'orni kashta, quroq tikib tebratardi. Har oyda esa dadamdan moddiy yordam, oziq-ovqat kelib turardi. Qurib ketgur bu otang bor yo'q shularni jo'natibdi. Men uni sadaqasiga zormidim? Onam norozi bo'lgancha oziq-ovqatlarni uyga tashirdi. Nega onam va dadam birga yashamasliklarini bilmayman. Onam otamni yomon ko'radi. Hatto meni ko'rgani kelsa ham unga gapirmay ters burilib o'tiraveradi. O'libgina ketsin bu otang. Mashina safta halokatga uchrab baloga yo'liqsin. Qanday uni yer ko'tarib yuribdi hayronman. Esimni tanibmanki shu ahvol. Dadamni kelishi onamga yoqmaydi. Ammo men uchun bayram. Dadam meni juda yaxshi ko'radi. Mallarang sochlarimdan silab, men yoqtirgan shirinliklardan olib keladi. Sumbul qizim meni, onang seni urmayaptimi? Men yerga qarayman. Qanday qilib onam uradi deya olardim. Dada, meni ham olib keting. Ko'zlarimni yoshi bilan dadamga qaradim. Olib ketaman. Dadam meni rad etmaydi. Darhol onam bilan urushib bo'lsa ham olib ketadi. Oyoqlarim yuvuqsiz, ustim kir-chir, sochlarim to'zib ketgan. Xuddi lo'liga o'xshayman. Bu buvimni men to'g'rimda aytgan ta'rifa. Bolani ahvolini qara. Oyi, nima qilay? Qonun u tomonda. Menga bermadi bolani. Go'dakkinani xarob qiladi bu toshbag'ir. Ko'ryapman, oyi. Biroz katta bo'lsin, baribir uyga olib kelaman. Buvim doim bu uyga qadam qo'ydimki, meni hammomga olib kirib yuvintirib, sochlarimni chiroyli qilib o'rib qo'yadi. Oxirli liboslar kiydirib, toza ozoda qiladi qo'yadi. O'zimni oppoq qizim, xuddi qo'g'irchoqqa o'xshaysan. Peshonamdan o'pib bag'riga bosadi. Dadam olib ketgan kunlar men xuddi malikalardek yashayman. Onamni oldiga qaytgach esa yana qarg'ish, kaltak, jirkish boshlanadi. Shahardan qaytgan kunim onam meni obdon kaltaklaydi. Sen ketaman deb osilgansan o'sha turqi sovuq otangga deydi. Eng yomoni meni onamni qo'lidan hech kim ajratib olmaydi. Oxiri vaziyat shu darajaga yetdiki, dadam kelganidan keyin onam menga juda ko'p sitam yetkazishini bilib qoldi. Yashirincha keladigan bo'ldi. Dadam menga olib bergan katta chiroyli qo'g'irchoqlarni tog'amni bolalarga onam berib yuborardi. Men esa havas qilgancha alamimni yutib termulib qolaverardim. Bermayman desam bormi? Kaltakni tagida qolib ketardim. Kechki payt dadam ishdan qaytdi. U keliboq meni izlaydi. Sumbula qizim, ahvoling yaxshimi? Qo'limni singani hali uncha tuzalmagan. Yurishda ham oqsoqlanib yuryapman. Yaxshi, dadajon. Men anavi it emganni qamoqda chirtaman. Senga qo'l ko'targanlarga ming pushaymon qilmasammi? Men indamay ko'zimdan yosh sizib chiqqancha yerga qarab turibman. Ichimda hadik. Dadamga ham kerak bo'lmay qolsamchi. Ona qizim, sen hech narsani o'ylama. Endi seni o'sha nokaslarning qo'liga topshirmayman. Meni kechir. Bu gapni aytishga juda kechikdim. Dada, unday demang. Siz qo'lingizdan kelganini qildingiz. Men safarga ketmasligim kerak edi. O'sha bir oy onangga qo'l kelgan. Hamon o'zimni bosa olmayapman. Dadam asabiylashgancha chiqib ketdi. Men esa qayta kravatga cho'zildim. Bolalar yiqilsa yoki qo'rqsa onasini bag'riga o'zini otadi. Menchi onamdan qochardim. Onam begona emas, o'z onam. Meni dunyoga keltirgan onam. Lekin hayotimni barbod qilgan ham aynan o'sha inson. Opa, ovqatga chiqing. Sabrina meni ovqatga chaqirgani kelibdi. Hozir. Sekin turib ovqatlanish uchun chiqdim. Hamma jamul-jam edi. Bobom buvimni oldilarida savlat to'kib o'tiribdilar. Kel qizim, qani joyingga o'tirib ol. Bu uyda hech kim menga yomon munosabatda bo'lmaydi. Ko'nglimga qarashga harakat qilishadi. Ertaga ayang bilan doktorga bor. Mashina yuboraman. Dadam ovqatdan so'ng shunday deb qoldi. Xo'p. Yaxshilab tekshirsan. Ichki a'zolar bilan hazillashib bo'lmaydi. Dadasi,
xavotir olmang. Eng yaxshi shifokorlarga olib boraman. Rohila opa idishlarni chaqqongina yig'ishtirgancha chiqib ketdi. Farhod, balki imkon berish kerakdir. Oyi, bu haqida gaplashdik. O'rtada nikoh bor. U haromi qizimni tengi emas. Bir marta xotin qo'ygan. Yoshi ham salkam men tengi. Qizimni xo'rlashga qo'yib bermayman. Men ham sabr qilib mana shu yergacha keldim, o'g'lim. Oyi, dadam sizni qadrlaydi. Ammo u iflosni o'zgarishiga ko'zim yetmaydi. Gapim gap. Sumbulani javobini beradi. Qizim ko'z oldimda bo'ladi. Surayyo ham qayta qizimni yuzini ko'rmaydi. Shu qarorga kelibsan, o'zing bilasan. Keyingi gal o'ldirib qo'yishni kutmaslik uchun bugun shu qarorni qabul qildim. Sumbula, men sen bilanman, bolam. Otang tirik ekan, seni xorlatib qo'ymaydi. Yana o'pkam to'lib ketdi. Men mehrga zor o'sgan emasmanmi? Ozgina mehr ham meni ko'nglimni bo'shatib yuboradi. Opa, yig'lamang. Singilim quchib oldi. Xonamga kirdim. Yumshoq yotoqqa yotib onamni o'yladim. Hozir nima qilayotgan bo'lsa, meni qarg'ab o'tirgandir. Men qo'rqadigan yana bir odam bor. G'iyos. Ablah, nomard inson. Kim deb o'ylayotgandirsiz? U mening turmush o'rtog'im. Mendan naqd 18 yosh katta. Onalar bolasiga g'amxo'rlik qilib quchishini, erkalashini ko'z oldimizga keltiramiz. Ona so'zini eshitganda, men esa doimiy ravishda qirg'agan, meni urgan, faqat qovog'i soliq ayolni ko'z oldimga keltiraman. Yoshlik xotiralarini eslashni istamayman. Afsus, xotiralarni o'chirishni iloji yo'q. Bog'chaga bormaganman. Uyda onamni etagidan ushlab yurardim. Boshqa bolalar singari onamni quchib uxlash men uchun armon bo'ldi. Onasi bor, lekin yetimdek edim. Meni doim otangga o'xshaganing uchun ko'zimga balodek ko'rinayapsan, derdi. Biror bir ovqatni yemayman desam, necha bora majburlab yedirgan. Onamning munosabati bir tomon edi-yu, maktabdagilarning munosabati bir tomon bo'ldi. Sinfda hamma meni yomon ko'rardi. Hamma emas, qizlar. Negadir meni qo'shishmasdi. Yigitlar bilan yaxshi chiqishardim. Meni do'stlarim ular edi. Yuqori sinflarga qadam qo'yavergach, nega meni yoqtirmasliklarini anglab yetdim. Men chiroyli edim. Chiroylilikda ham beqiyos edim. Ustimdagi juldur kiyimlar meni husnimga rahna sololmasdi. Ko'chadan o'tsam, ortiga bir bor nazar solmagan inson bo'lmasdi. Moviy ko'zlarim o'zimga yarashgan, sarg'ishga moyil sochlarim bilan hammadan ajralib turardim. Lekin shunday bo'lsa ham qizlardan uzoqroq yurishga harakat qilardim. Ular meni masxaralashar, oldimdan o'chsa turtib o'tishar, siri chiqishtirmasdilar. Rano, Sodiq, sarq mashakni sevib qolganmish. Men indamay darsimni qilib o'tirar ekanman, ortimdagi so'zlarni bemalol eshitib o'tirardim. Bu nima deganing? Axir u meni... Rano gapirolmay qoldi. Yigitlar gaplashayotganda eshitdim. Sumbulaga uylanaman, aqlli qiz, dedi. Meni o'yinchoq qilibdimi hali? Bilmadim, o'rtoq. Ammo bu satangdan ehtiyot bo'l. Pismayib ish bajaradi. O'zi nimasi chiroyli buni? Yigitlar shuni talashib yuribdi. Qizlar gapirayapti-yu, meni ichimga titroq kiryapti. Biror yigit menga gapirmasan, men bundan juda cho'chirdim. Onam bilsa terimga somon tiqadi. Maktabdan qaytishda Sodiq menga ergashdi. Sumbul, to'xta. Nima deysiz? Boshimni ko'tarmay savol berdim. Gaplashib olaylik. Meni vaqtim yo'q. Kutilmaganda chopib ketdim. Ortimga umuman qaramadim. Yuqori sinf o'quvchisining yugurib yurishi boshqalarga g'alati tuyulgandir. Ha, nima? It quvdimi? Onam kashta tikib o'tirardi. Yo'q, o'zim. Onamga aytolmasdim. Kiyinib chiq. Bugun buyurtma tushgan. Tinchlik kunlarim asta barham topib borardi. Yigitlar xat yozishi, ortimdan kuzatishi onamning qulog'iga yetib bordi. O'sha kuni uyga kiritib chuna onam urdiki, o'qlov tekkan joylari ko'karib chiqdi. Men seni buzuqi bo'lsin deb tuqqanim yo'q. Itdan bo'lgan qurbonlikka yaramas. Men nima ko'rdim otangga tegib? Yashashimni qara,
ahvolimni qara. Sen ham shu hayotni xohlaysanmi? Bekor aytibsan. Men qiziq qaytib kelibdi degan gapni ko'tarmayman. Ona, men hech narsa qilmadim. Sen ko'z suzmasang ortingdan kelmaydi. Derazadan esa tog'amning qizi va xotini mamnun jilmayib tomosha qilardi. Oradan biroz vaqt o'tdi. Men 9-sinfni bitiray deb qoldim. Ana shunday kunlarda dadam kelib qoldilar. Qizim, biz buving bilan haj safariga ketyapmiz. Senga nima olib kelay? Meni duo qiling dada. Eng baxtli qiz bo'lay. Dadam meni bag'riga bosdi. Dadam ketgach onam meni urishdi. Erga loyiq qiz bo'lib nega otangni pinjiga kirasan? Dadam haj safariga ketdi. O'rgildim. O'zi kim u, amali nima bo'lardi? Dadam ketganidan hech qancha o'tmay Sodiq uyimizga kuzatib keldi. Uni qancha ket demay ketkisa olmadim. Onam bizni ko'chada ko'rgan. Uyga kirgach yana kaltaklarga ro'baro bo'ldim. To'yib ketgandim. Tunda qochib o'zimni kanalga otdim. O'zimga kelganimda juda ham sovuq edi. Titrardim. Ustimga ko'rpa tashlangan ekan, baribir isimasdim. O'sha kuni onamni ilk bora yig'laganini ko'rdim. Nima aybim bor ediki, bunday taqdir boshimga tushdi. Sendan kutganim shu edimi? Oye, zo'rg'a ovozim chiqdi. Meni hammaga sharmanda qilmoqchi edingmi? Shuncha yil nomimga gard yuqtirmadim. Seni nima deyishyapti bilasanmi? Birortasi bilan panada ish bitirgan. Onasi do'pposlagan, alamiga borib o'zini suvga otibdi. Pesh onam sho'r bo'lmasa qiz tug'armidim? Onam yana yig'lardi. Menga bularni hech biri ta'sir qilgani yo'q. Biz onam bilan boshqa-boshqa dunyomiz. Biroz o'tib tog'am kirdi. Men o'zimizni uyda edim. Ustimga 2 qavat ko'rpa tashlangan, ammo qaltirashim hamon to'xtamadi. Opa, o'lib ketsa bo'lmasmidi buniz? Qishloqda gapga qo'ydi. Sen ham boshlama. Ana bu nega yana kelibdi? Qizingizga uylanarmish. Esi joyidami? Tengini topsa bo'lmasmikan? Opa, bir tomondan u yaxshi nomzod. Hamid. Onam tog'amga o'qrayib qaradi. Unaqa qaramang. Endi buningizni itga ham keragi yo'q. Rozi bo'lavering. Maktabi ham tugadi-ku. Boshimni qotirma. Onam boshida rad etgandi. Keyin tog'am nima deb ko'ndirdi bilmayman. To'ygacha meni ustimdan qulflab qo'yishdi. Hech qayerga chiqa olmasdim. Keyinchalik G'iyos tog'amga yaxshigina pul bergani, yangam esa ochko'zlik qilib opangizni ko'ndirasiz deb turib olganini bilib qoldim. Qishloqda men haqimdagi tiyiqsiz gaplarni ham yangam tarqatgan ekan. G'iyos xotinidan befarzandlik sabab ajrashganda, men esa uni ko'ziga olovdek ko'ringanman. To'ygacha uchrashmadik. Dadam kelib qolsa edi deb tinmay duo qildim. Afsus, dadam yetib kelmadi. Dadamga xabar beray desam, telefon faqatgina 3 uy naridagi qo'shnida. Men esa hatto uydan chiqishdan mahrumman. Sumbola, ko'ylaklaringni meni o'lchamimda tikishyapti. Tog'amni qizi menga g'oliblarcha kibr bilan gapirdi. Menga farqi yo'q. Bechora Sodiq. Uni menga nima qizig'i bor? Ammo menga qizig'i bor. Sen o'rtada bo'lmaganingdan keyin o'zim uni yolg'izlatib qo'ymayman. Bilganingni qil. Menga hozir uning so'zlari ortiqcha edi. Sumbola, gapimni 2 qulog'ingga quyib ol. Shuncha qilgan tarbiyam haqqa. Aqlli qiz bo'lib G'iyosbekka turmushga chiqasan. Shundoq ham berib yuborasiz-ku. Yerga qaragancha ichimdagini aytdim. O'sha uyda toshdek qotasan. Mani oldimga yig'lab kelib o'tirma. O'lsang, o'liging o'sha uyda qoladi. Xavotir olmang. Qoramni ham ko'rmaysiz. Onamni meni urishga ko'tarilgan qo'llari havoda qoldi. Keyin fikrdan qaytdi shekilli, indamay chiqib ketdi. Men doim onam nega bunaqa deb o'ylab qolaman. Tunlarni bedor o'tkaza boshladim. Nega men degan savol tinmay qiynardi meni. G'iyos meni suvga otganimni ko'rib, u ham suvga otibdi. Keyin yuragi boshqacha urib ketganmish. To'y kuni ham keldi.
agar buni to'y deb atayolsak. Men tomondan ham tuzuk sarpo qilinmadi. Kuyov tomondan ham. Xuddi beva xotindek to'rtta ko'rpa bilan olib ketishdi. Bundan ortig'iga onamni kashtachilik qilib topgan puli yetmasdi. Ilk oqshomni men eslashni istamayman. Orzularim, bolaligim, hamma-hammasi barbod bo'lgan kun. Kelinlik. Yo'q. Men bu so'zni cho'rilik deb bemalol ayta olardim. Erta tongdan oqig'iyosni qattiq turtkisdan uyg'ondim. Tur joyingdan. Enayni uyimi bu cho'zilib yotadigan. Men unga hayrat bilan boqardim. Nahotki meni hali bola ekanim uni ko'ziga ko'rinmasa. Nimaga qaqqayib turibsan? Tur. G'iyos meni siltagancha itarib ko'rpachadan tushirib yubordi. Indamay o'rnimdan turib tashqariga chiqdim. Kelin salom, challari yana allambalo marosimlarni o'tkazmaslikka kelishib olishibdi. Birinchi kundan uyquni urdingmi? Tashqarida meni 80 yoshli kampir kutib oldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bor, sigirlarga qarab sog'ib kel. Keyin sutini nonushtaga pishirasan. Xo'p. Ana shunday qilib meni hayotim boshlangandi. Uyda qaynonam Robiya buvi, erim G'iyos va men yashardik. Erimni avvalgi xotini xohlagan vaqt kirib kelaverardi. Qaynonam tumshug'ini ochmay haydab solardi. G'iyos esa qancha harakat qilmay uni qabul qila olmadi. Sumbula, Sumbul, hoy Sumbul. Sigirlarga ovqat berayotgandim G'iyos keldi. Hozir buzoqchani arang bog'ladim. Sigirni ham zo'rg'a sog'aman aslida. Men nimaga yashayotganimni his qilmasdim. Go'yoki bu tush qachondir uyg'onib ketaman. Buncha imillading pismiq. Biror ishingiz bor edimi? Kiyimlarimni tayyorla, to'yga boraman. Xo'p. Fu, buncha mol hidisasigansan? Og'ilxonadan kelgandan keyin nima bo'lardi? Kiyimlarimni almashtirib tashqariga savatga tashladim. Keyin G'iyosni kiyimlarini tayyorlab qo'ydim. G'iyos to'yga ketdi. Ketar oldidan esa o'zicha maqtanib qo'ydi. Hozir hammani menga havas keladi. Yoshginasiga uylanib, mazza qilib yashayapti deb. Men javob bermadim. Tezroq ketsa-yu, turqini ko'rmasam. Kunduz kuni qaynonam tindirmasdi. O'g'lini ayab, menga yer ag'dartirar, o't o'rdirar, hattoki o'tingacha yorardim. Qo'llarim qavarib yorilib ketdi. Yarim kecha G'iyos bukkudek ichib keldi. O'sha kecha ilk bor meni kamari bilan do'pposladi. Aybimni esa bilmay qolaverdim. Ertalab meni holatimni ko'rgan qaynonam tirjayib qo'ydi. Meni bolam xotin qulimas. Sen o'zingcha mana bu ko'k ko'zlaring bilan uni boshini aylantirama deb o'ylovdingmi? Xomtama bo'lma. Hunarlaring o'tmaydi. O'shanda 10 kunlik kelin edim. Hayotimda ulkan bo'shliq bor edi. Ammo uni nima ekanligini bilmasdim. Mehr haqida esa menda hatto tasavvur yo'q edi. Uyqudan boshi og'rib uyg'ongan G'iyos meni ko'rib pinagini ham buzmadi. Men esa unga gapirishni istamasdim. Ha? Qovog'ingdan qor yog'adi. Hech nima. Erni kaltagini yegan xotin jannati bo'ladi. Bor, xonani tozalab chiq. Xonaga esa kirishni ilojisi yo'q edi. Kecha bo'kib ichgani va qayt qilib xonani havosini ham, gilamini ham rasvosini chiqarganda, tozalab olguncha o'zim 5 martalar chiqib qayt qildim. Ha, olifti. O'rganaver, ko'p bo'ladi bunaqa holat. Ichimda bisotimdagi bor qirg'ishlar bilan qirg'aygancha G'iyosni so'kardim. Kecha jo'ralar senga mazza deyishdi. Shunday xurloqoni o'zingniki qilding deb havaslari keldi. Rostiyam shunaqa ham chiroylisan. Agar menga tegmasang, o'g'irlab bo'lsa ham uylanardim. G'iyosni so'zlari battar nafratimni qo'zitardi. Kelasi safar seni ham olib boraman. Bir havasini keltiray hammana. Gapirmadim. G'iyos esa sigareta chekkanicha o'tirardi. G'iyos, mana buningga ayt. Molni tagini yaxshi tozalamapti. Buzoq ozib ketyapti. Bu turishda yaxshi pulga sotolmaymiz. Shunaqa deng. Ha, buning tuzuk ovqat ham qilolmaydi. O'zim qilyapman. Sumbula, onamni aytgan har bir ishini ishdan kelib tekshirib olaman.
ko'rdingmi? Buning seni gaping deydi. Gapirmay o'tiradi bezrayib. G'iyos yonimga vajohat bilan kelib, yuzimga musht tushirdi. Onamni pisand qilmayapsanmi hali? O'zing kimsan u? Rahmat de, seni xotin qilib yuribman. Bo'lmasa butun qishloq tatib ko'rardi. Buzilib ketmasin deb uylandim senga. Yuzimni ushlagancha og'riqdan o'tirib qoldim. Hayotim shu zayilda davom etardi. Dadam safardan qaytib, meni ko'rgani kelgan kuni ancha haqiqatni bilib oldim. Yuzimni ko'kargani ancha ketgan. Shunday bo'lsa ham, ro'molni o'rab, sochimni tushirib bilintirmay yuribman. Darvoza taraqlab ketib, kimnidir so'kingani eshitildi. Sumbola! Dadam! Dadajonim! Yugurib chiqib quchoqlariga otildim. Afsuski ular meni itarib tashladilar. Menga yaqin kelma. Dada, nega? Nega bunday qilyapsiz? Dadamni vajohatidan ko'zlarim yoshlandi. Dadamdan biror marta bunaqa munosabat ko'rmagandim. Qizim, olib ketaman desam, onam yolg'iz qoladi deding. Gap bu yoqda ekanda. Bir ikki yil kutolmadingmi? Dada, nimalar deyapsiz? Onang hammasini aytdi. G'iyosga tegmasam o'zimni o'ldiraman deb suvga otibsan o'zingni. Shu yerda men holdan toyib ustunni ushlab qoldim. Nahotki o'z onam shu gapni aytgan bo'lsa. Dada, kim qanaqa gapirsa gapirsin. Ammo haqiqatsiz o'ylagandek emas. Men sizni yuzingizga oyoq qo'ymadim. Onang nega unday dedi? Bilmadim. Lekin men bunchalar hayosiz emasdim. Bilganim, yig'lab yubordim. Siz safarga ketmaganingizda meni baxtli bo'lsang bas. Dadam boshqa gap aytmay chiqib ketdi. Meni ichimda ham nimadir uzilgandek bo'ldi. Men bolalarcha xayollarim bilan dadam olib ketadi deb ishongandirman. Ertalab o'gay onam doktorga boramiz, turing deb uyg'otdi. Sumbola, bu kiyimlar siz uchun. Kiyinib oling. Doktorga boramiz. Arang kiyinib hovliga chiqdim. Ketdik. Hamma tahlillar yaxshi chiqdi. Faqat ginekolog yaxshi gap aytmadi. Homilador bo'lishingiz qiyin masala. Bilasiz, og'ir operatsiyani boshdan kechirdingiz. Menga buni keragi ham yo'q. Unday demang. Farzand har bir bandaga berilgan baxtdir. Men uchun emas. Bir nuqtaga tikilgancha shu so'zlarni aytdim. Qornimdagi choklar yaxshi bitmayapti. Etim juda yomon. O'zingizni ehtiyot qiling. Men yana retsept yozaman. Qoldirmay oling. Hammasini oladi. Kuchlilaridan yozib bering. Ko'p azob chekdi qizgina. O'gay onam doktor yozib bergan qog'ozni olib, sumkasiga soldi. Qaytishda dorixonadan hammasini oldik. Tunov kungi hamshirani aytaymi yana? Qo'li yengil edi. Mayli. Rohila opa darrov telefonini olib hamshiraga sim qoqdi. Alo, Zebosh, tuzukmisiz? Bugundan yana biznikiga keling. Qizimizga ukol yozib berdi. Vaqtingizga qarab kelavering. Telefonni o'chirib menga qaradi. Ana, bu ham hal bo'ldi. Biror nima yeysizmi? Yo'q. Faqat charchadim. Uyga boraylik. Sizga mador kerak. Ketdik mashinaga. Dadangizga aytaman. Ishdan qaytishlarida jigar kabob olib keladilar. Qoq suyak bo'lib ketdingiz. Koshki edi biror marta semirgan bo'lsam. Bu ayol o'z onamdan ko'ra yaxshi muomala qilardi. Uni tarbiyali ekani kundan kunga yaqqol sezilardi. Bolalariga kalima yodlatar, sahar turib ishlarga unnatardi. Meni ko'nglimni avaylab gapirishga harakat qilardi. Uyga qaytgach, buvimni oldilariga kirib cho'zildim. Charchab qoldingmi? Terlab ketibsan. Buvim yostiqni olib yotishim uchun ko'rsatdilar. Daming ol. O'zingni qiynab qo'yma. Xo'p. Naqshinkor shiftga termulgancha o'ylardim. Endi taqdirim qanday kechadi? Dadam qaytib yubormasin deb duo qilaman. Xo'rliklar, azoblarni qayta boshdan kechira olmayman. Jim bo'lib qolding qizim. O'ylayapman buva. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hadeb, diqqat bo'laverma.
Rohila opa kirdilar. Keling bolam, nima dedi doktor? Hammasi yaxshi. Faqat choklar hali bitmagan dedi. Avaylashimiz kerak. Jarohat olgan barbar. Bir soatdan keyin Zebo keladi. Ukollarni qilib qo'ysin. Bu gal osma ukol yozmagan. Yon boshdan. Tomirdan yozgan. Baraka toping bolam. Begona qilmay qarayapsiz. Oyjon, nega unaqa deysiz? Sumbola bolalarimni opasi menga begona emas. Hamshira kelib ukol qilib ketgach ovqatlanib xonamga kirdim. Karavatga cho'zildim. Qanday tinch va sokin uy. Bu yerda g'ibat, bir-birini ranjitish yo'q. O'gay onam bolalarga ovozini baland ko'tarmaydi. Urush u yoqda tursin. Ularga havasim keladi. Baxtli bolaligi bor. Ikki u ham ahal, dadam ham bizga umuman qattiq gapirmaydilar. Bobom esa buvimni boshlarda ko'tarib yuradilar. Bu yerda mehr oqibat ancha yuqori. Kechki Rohila opa aytganidek dadam kabob olib keldilar. Menga ha deb ko'proq ye deb qistadilar. Kuch-quvvatga kirishing kerak. Ortiq yeya olmayman. Muzlatgichga olib qo'yaman. Och qasangiz ayting. Mikroto'lqinli pechda issiqqini qilib beraman. Xo'p. Ovqatlanib bo'lgach xonamga kirdim. Yana o'tmish ko'z oldimda gavdalana boshladi. Mening Sumbola ismim 2 oy o'tgach ham heyga o'zgargandi. Yoki onam aytganidek sariq mushuk. Sarg'aymay o'l. Nega kalishimni loyini yuvmading? Ertalabdan qaynonam didiyoni boshlardi. Hozir yuvaman. He, farosatingga o't tushsin. Sigir mo'lab yotibdi. Borib qaray demaysan. Qachon o'zingdan bilib qilasan-a? Hozir boraman.